Og'zi qiyshiq bo'lsayam, boyi bolasi. Barakat qolsin. Qiyshiqmi u, pachami u? Puli borda unda. Bir kattani gapiga kir, bir Kirma. Bobom aytardi: 100 ta qiz bilan yur, bittasini ol. Boshingga qilich kelsa ham Qoch. Varr maza qilib ketaverdi. Bolaga ish buyur, orqasidan O'zing yugur. Topdingiz. Dangasaga ish buyursang, otangdan ko'p Gap eshitasan. Gapirma, jim o'tir. Man gapiraman, sen eshitasan. Do'st achitib gapirar, dushman Negativ yozadi. Lalito, dushman bo'lib kuyib o'l. Xayr, dushman. Jahl chiqsa, aql O'rgatma. Kuyov bola u juda ham o'qimishli, aqlli, odobli desa, ichkaridan yo'q e. Kuyov bola shunaqa aqlli bo'lib ketdimi? Kasalni yashirsang, isitmasi Baland. Qo'yog'idan sutab tashlaylar, azay badaniga o'rab tashlaylar, bir terlasa yashib ketadi. Er xotinni urushi Sharmanda bo'lishi. Qudangdan o'rgildim. Qudang kopeyka, bildingmi? Qudangni otasi ham kopeyka, chilimkash. Sen ham bir tiyin, onasi ham bir tiyin, hammasi bir tiyin. Chaq, sharmanda bo'lamiz. Oyimdan qolgan toshoyna qani?